Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida biz to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdamiz va yana matbuot anjumani orqali sizda tug'ilgan savollarga batafsil javob berish istagimiz bor. Bugungi matbuot anjumani O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi huzuridagi Bilim va malakalarni baholash agentligi mutasaddilari ishtirokida o'tkazilyapti. Mavzu 2026-2027 o'quv yilida oliy ta'lim muassasalariga qabul bo'yicha yakuniy tanlov natijalari. Demak, bugungi anjumanda 2026 yilda o'tkazilgan oliy ta'lim muassasalarining bakalavriatiga qabul test sinovlari yakuniy tanlov natijalariga doir batafsil ma'lumot beriladi. Haqiqatdan ham kuni kecha abituriyentlar va ularning ota-onalari, oila a'zolari, umuman barcha yoshlarimiz uchun muhim kun bo'ldi, chunki ular yaqin 4-5 yillikdagi o'zlarining kelajaklariga daxldor ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Demak, dastlabki ma'ruzani Bilim va malakalarni baholash agentligi direktori o'rinbosari Farhod Mirzayevdan eshitamiz, keyin savol-javob qismiga o'tamiz. Marhamat, Farhod aka. Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani qatnashchilari, hurmatli mehmonlar. To'g'ri ta'kidlab o'tasiz, kuni kecha o'sha abituriyentlarimiz uchun quvonchli sana e'lon qilindi. Demak, 15-avgust kuni demak tanlov natijalari e'lon qilindi. Fursatdan foydalanib, mana shu tanlovda ishtirok etib talabalikka tavsiya etilgan yetim-qizlarimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Ularni mana shu aytganingizdek 4-5 yil o'qishlariga omadlar tilab qolamiz. Endi xabaringlar o'tgan safar biza test sinovlarini tashkil etish bo'yicha demak hududimizda 64 ta obyekt tanlab olingan edi. Bu respublika oliygohlariga qabul avval test va tanlov tamoyillariga asosan o'tkazildi. Birinchi bosqichda 2026 yil 5-25 kunlari 677 mingdan oshiq abituriyent onlayn ro'yxatdan olindi. Abituriyentlarning 13 ming nafari xalqaro milliy sertifikatlar asosida, 302 nafari esa imtiyoz asosida test sinovlaridan ozod etildi. 664 mingdan oshiq nafari abituriyentimiz test sinovlarida qatnashishi belgilandi. Demak, ular uchun 14-23 iyul kunlari test sinovlari o'tkazilib, natijalari test sinovi o'tkazilgan kunning ertasiga e'lon qilib borildi. Test sinovlarida qatnashishi belgilangan o'sha 664 mingdan oshiq abituriyentlarning 610 mingdan oshiq, ya'ni 91.8% test sinovlarida ishtirok etdi. 54 mingdan oshiqrog'i esa, ya'ni 8.2% esa turli sabablarga ko'ra test sinovlariga qatnashmadi. Demak, test sinovlarida qatnashgan 389 mingdan oshiqroq nafar, ya'ni 62.4% abituriyentlarimiz 56.7 balldan yuqori ball to'plagan holda tanlovda ishtirok etish huquqiga ega bo'ldi. 234 mingdan oshiq, ya'ni 37.6% abituriyent 56.7 balldan past ball to'plab tanlovda ishtirok etish huquqiga ega bo'lmadi. Ikkinchi bosqichda abituriyentlarga test sinovlarida to'plagan balldan kelib chiqib 25-iyuldan 8-avgustga qadar oliy ta'lim muassasasi, ta'lim yo'nalishi va ta'lim shaklini tanlash imkoniyatlari berildi. Tanlovda ishtirok etish huquqiga bo'lgan 389 mingdan oshiq abituriyentdan 357 mingdan oshiq nafar, ya'ni 91.9% oliy ta'lim muassasasi va bakalavriat ta'lim yo'nalishlarini tanladi. Abituriyentlarning 265 ming oshiq nafari, ya'ni 74.1% joriy yil bitiruvchilari bo'lsa, 92 mingdan oshiq, ya'ni 25.9% oldingi yillar bitiruvchilari hisoblanadi. Eng ko'p tanlangan oliy ta'lim muassasalari sifatida Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti bu 23 mingdan oshiq nafar, O'zbekiston davlat jahon tillari universiteti 12 mingdan oshiq, O'zbekiston milliy universiteti 12 ming nafar abituriyentlar tanlash imkoniyatiga ega bo'ldi. Eng ko'p tanlangan ta'lim yo'nalishlari bu davolash ishi ta'lim yo'nalishi bo'lib, 20 mingdan oshiqroq bu abituriyentlarni tanlagan bo'lsa, iqtisodiyot ta'lim yo'nalishi 17.9, filologiya va tillarni o'qitish ingliz tili ta'lim yo'nalishi bo'yicha 15.1 ming nafar abituriyentlar ta'lim yo'nalishini tanlagan. Davlat granti asosida o'tish ball 134.6 ballni tashkil qilgan bo'lsa, to'lov kontrakt asosida o'tish ballari 93.7% tashkil etgan. O'tgan yil bilan taqqoslaydigan bo'ladigan bo'lsak, o'tgan yili demak davlat granti bo'yicha 121.8 ball edi, to'lov kontrakt asosida o'tish balli esa 84.9 ballni tashkil etgan edi. Respublika oliy ta'lim muassasalari bakalavriat davlat granti asosida demak 52.8 ming nafar, ya'ni 25.2%, to'lov kontrakt asosida demak 156.3 ming nafar, ya'ni 74.8%, jami 209.1 ming nafar abituriyent talabalikka tavsiya etildi. Imtiyozlar bo'yicha taslim holda qabul ko'rsatkichlari doirasida demak 20.5 ming nafar, davlat grantiga 17.7 ming nafar, to'lov kontraktga esa 2.8 ming abituriyent talabalikka tavsiya etildi. Qisqacha shulardan bor statistik ma'lumot.
Rahmat, hurmatli mutasaddilar, qarshingizda Reguz Anjuman bot manzili orqali akkreditatsiyadan o'tgan jurnalistlar va hamkasblarimiz o'tirishibdi. Bundan tashqari bizni ham quvontirgan bir holat bo'ldi. Haqiqatdan ham ayniqsa yoshlar faollik ko'rsatishdi. Biz bilasiz, Telegram bot tashkil qilganmiz. Aynan matbuot anjumanlarida yurtdoshlarimizdan savollar, murojaatlar kelib tushishi uchun O'zbekiston murojaat bot tashkil qilingan va mana shu murojaat botga yaqin 2 kun davomida 350 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Aksariyati yoshlardan, tabiiyki ularni qiziqtirgan savollar umumiyroq, juda ham ko'p bo'ladi. Shu boisdan ularga qaysidir ma'noda qisqa javob bersak ham bo'ladi. Bundan tashqari albatta jurnalistlardan ham iltimos qilamiz. Savollar bo'lsa, marhamat minbarga chiqib o'zingizni tanishtirib savolni berishingiz mumkin. Dastlabki savol G'ulomova Farangiz ismli yurtdoshimizdan kelgan ekan. Bot manzili orqali o'qishga kira olmaganlar uchun 6-yo'nalish beriladimi? Bu yil ham o'tgan yili berilgandi. Shu bo'yicha umumiy ma'lumot beraylik. Imkoniyatlar masalasida. Marhamat. Vazirlar Mahkamasining demak 578-sonli qarori asosida demak imkoniyat beriladi. Bu tanlov e'lon qilingandan keyin bir hafta ichida hozir bu bo'sh qolgan vakant o'rinlar hozir hisob-kitob qilinyapti. Demak bir hafta bo'ladigan bo'lsa, demak 21-22 avgustdan bu e'lon beramiz, demak 6-yo'nalish bo'ladi. Tushunarli. Yana bir imkoniyatga doir savol, bu endi tabaqalashtirilgan kontrakt, ya'ni xalq tilida super kontrakt nomi bilan ataladigan yo'nalish. Demak, ismim Asilbek, familiyam Mamanazarov, super kontrakt va uning narxlari haqida savol bermoqchi edim. Kontrakt uchun arizalar qabuli qachondan va uning narxlari, qiymatlari ma'lummi deb savol bergan ekanlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Bevosita tabaqalashtirilgan kontrakt masalalari Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi hamda oliy ta'lim tashkilotlari tomonidan muvofiqlashtiriladi. Mana ijtimoiy tarmoqlarni yoki internet sahifalarni ko'radigan bo'lsak, Termiz davlat universiteti tabaqalashtirilgan kontrakt miqdorlarini e'lon qildi. Xuddi shunday barcha oliy ta'lim tashkilotlari o'zlari uchun tegishli tartibda tabaqalashtirilgan kontrakt miqdorlarini e'lon qilishadi. Arizalar oldingi yillarda umumlashtirilgan holda kontrakt.edu.uz sayti orqali, demak bu Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligining rasmiy veb-sayti bitta platformada qabul qilingan. Joriy yilda ham xuddi shunday tartibda amalga oshirilsa kerak. Biz umumiy tartibda nima deya olamiz? Abituriyentlarimiz agar tabaqalashgan kontrakt yoki oshirilgan kontrakt asosida o'qish istagini bildiradigan bo'lsa, bevosita oliy ta'lim tashkilotini o'ziga murojaat qilib, ulardan miqdori, holati, o'sha oliy ta'lim tashkiloti o'zi tabaqalashgan kontrakt yoki oshirilgan kontrakt bo'yicha abituriyentlarni qabul qilmoqchimi, uning imkoniyati bormi, bu yerda moddiy texnik baza, o'qituvchilar, juda ko'plab narsalar inobatga olinadi va erkinlik oliy ta'lim tashkilotiga berilgan. Ular o'zining imkoniyatidan kelib chiqib qabul qilinadi. Bu ma'lumotlarni oladigan bo'lsa, yagona platformada raqamlashgan holda hech qanaqa ovoragarchiliklarsiz kontrakt.edu.uz sayti orqali ariza berishlari mumkin. Demak, oliy ta'lim tashkilotining o'zi belgilaydi qanday qiymatda bo'lishini va bu bir-biridan farq qilishi tabiiy, to'g'rimi? Albatta. Tushunarli. Chet tili darajasini aniqlash bo'yicha 24-avgust kuni o'tkaziladigan testda ariza topshirishga ulgurmay qoldik. Iltimos, yana ariza topshirish uchun bir kun qo'shib bera olasizlarmi? Baribir o'sha imkoniyat, ulgurmay qolgan vaziyatlar har yili bo'ladi bunday holat. Bunga umumiy yechim qilish menimcha kerak baribir. Albatta, bu chet tilini bilish darajasini aniqlash imtihonlari, umuman milliy sertifikat imtihonlari bo'yicha 2026-yilda 2-yarim-yillik grafik e'lon qilinmadi hali. Bu bo'yicha ishlar rejalashtirilyapti, yaqin kunlarda e'lon qilinadi. Talabgorimiz belgilangan muddat bor, chunki bu ro'yxatdan o'tish to'liq my.gov.uz sayti orqali amalga oshiriladi. Bunda o'sha belgilangan sanalar bor. Belgilangan sanalarda ro'yxatdan o'tishlari mumkin bo'lgan, lekin imtihon sanasiga oz muddat qolganda xabaringiz bor. Imtihon uchun to'liq rejalashtirish maqsadida ma'lum bir muddatlar belgilanadi. Ya'ni o'sha test topshiriqlarini chop etish, uni hududlarga yetkazish, u bilan to'liq tashkiliy masalalarga bog'liq bo'lgani uchun talabgorimizdan yoki o'sha istovchi talabgorlarimizdan keyingi navbatdagi chet tili imtihonlarida o'tishini so'rab qolardik, chunki bu imtihonlar deyarli har oy tashkil etiladi. Sentyabr oyida ham, oktyabr oyida ham, noyabr oylarida ham. Agar avgust oyiga ulgurmay qolgan bo'lsalar, umid qilamizki, keyingi oylarda belgilangan vaqtda ro'yxatdan o'tadilar. Rahmat, biz ham umid qilamiz, biz ham ularga omad yor bo'lishini tilaymiz. Yana bir karra eslatib o'taman, hurmatli jurnalistlar, hamkasblar, marhamat, minbar sizni kutyapti. Mutasaddilarga bevosita imtihonlar va test natijalari bo'yicha savollar bo'lsa, murojaatlar bo'lsa, berishingiz mumkin. Marhamat.
Botir aka, tayyorlanib turguningizcha bitta savol o'qib turaman. Demak, assalomu alaykum. Milliy sertifikat tizimida o'zgarish bo'ladimi? Deb so'rabdilar Temurbek Pardayev ismli yurtdoshimiz. Umuman o'zgarish bo'ladimi milliy sertifikat tizimida? Rahmat kattakon savolga. Men qisman javob beraman. Milliy sertifikat tizimida qaysi tizimida o'zgarish bo'ladimi degan savolga qisman o'zgarish bo'lishi kutiladi. Ya'ni bu yerda ayrim tafsilotlar, ayrim topshiriqlarning turlari bo'yicha o'zgarishlar e'lon qilib borilmoqda. Misol uchun aytaylik, o'sha ona tili adabiyoti imtihonlarida ikki qismga bo'lib o'tkazilganda o'sha yagona tartibda o'tkazilardi. Hozir ikki qismga yozma shaklni alohida bo'lib o'tishi mumkin. Bu talabgorlarimizga umuman noqulaylik tug'dirmaydi. Bu boshqa imtihonlar formatida ham mavjud. Aytaylik, chet tilini bilish darajasini aniqlash imtihonlarida ham bu format mavjud va aytishimiz mumkinki, hozirda Bilimni baholash agentligi tomonidan milliy sertifikat imtihonlarini bosqichma-bosqich elektron shaklda o'tkazish reja qilingan. Dastlabki qadamlarni shu ikkinchi yarim yillikning grafigi e'lon qilinganda qo'shimcha e'lon beriladi. Ya'ni bu yerda talabgorlar hozir sonlari kam bo'lgan imtihonlarni to'liq elektron shaklda bosqichma-bosqich o'tkazish rejalashtirib olinmoqda. Bu juda yaxshi yangilik bo'ladi menimcha. Marhamat, Botir aka. Avvalambor assalomu alaykum. Botir Do'lanov siyosiy fanlar bo'yicha falsafa doktori. Bugun sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bog'ayatda xursandmiz. Agar savollarim oldida ma'lum, bir ikkita fikrlarim bor. Marhamat. Agar bugun bilasizmi, ertalab bir yaxshi xabar o'qib qoldim. Qorako'l ta'lim maktabida bu yil 222 nafar bitiruvchi bitiribdi-da. 100% deyapti, o'qishga kirdi deyapti. Ularning 60 nafari 189 ball oldi degan ma'lumot biz berdik efirga ham. Xursand bo'lib ketasiz, albatta bunaqa yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlarga ko'ra biz bilamiz, dunyoda shunaqa bir fikrlar borki, tinchlik bo'yicha Nobel mukofoti sovrindori Nelson Mandelani ta'lim bu dunyoni o'zgartirish uchun foydalanishingiz mumkin bo'lgan eng kuchli quroldir deydi. Uni yana chiroyli fikrlari bor ta'lim bo'yicha. Bilamiz, Janubiy Afrikada qilgan islohotlarini, qolaversa Singapurda o'zgartirgan o'sha birinchi bosh vazir Lee Kuan Yew aytadiki, men deydi mo'jiza yaratmadim deydi. Mo'jizani hammasini murabbiylar, ustozlar yaratdi deydi. Demak, va bugun shaxsan muhtaram prezidentimiz ham 3-Renessans poydevorini qurish uchun g'oyalarni ilgari suryapti. Qarang, qanaqa zo'r g'oyalar, qanaqa zo'r imkoniyatlar yaratildi. Men bugun biz orzu qilardik, bilasizmi? Biz kirgan payti imtihonlar qanaqa edi, testlardan o'tish, bitta o'ringa talashardik-da. 15-20 necha kishi, 100 kishilar bitta o'ringa. Hozir imkoniyatlar kengaydi. Shundan kelib chiqqan holda bevosita savollarim bor. Agar mumkin bo'lsa, Bilimni baholash agentligi mutaxassislariga, rahbarlariga, shaxsan Farhod aka sizga birinchi savolim, 100% shaffoflikka erishildimi? Ikkinchi savolim, bu yil bitiruvchilarda necha foizi talaba bo'ldi? Aynan bitiruvchilarda. Masalan, qamrov qanchani tashkil qilyapti? Uchinchi savolim, 189 ball olgan o'sha abituriyentlarning hammasi davlat grantiga ega bo'ladimi? Va to'rtinchi savolim, sizlar bevosita o'sha xususiy universitetlarga ham qatnashasizlarmi ular qabul jarayoniga? Agar qatnashsalaring, masalan, aytaylik, fevral oyida ham ular qabul davom etyapti degan bir e'lonlar eshitib qolamizda. Qanchalik to'g'ri? 3-semestrda ham abituriyentlarni qabul qilish, u ikkita semestr o'qimagan abituriyent qanaqa talabalikka ega bo'ladi? Undan keyin biz bilamiz, Xitoy davlati bugun mana Xitoy o'zini shunaqa o'zini ko'rsatyapti. Ham iqtisodiy ko'p tomondan Xitoy davlati 100 yillik strategiya bilan yuradi. Har bir qadamlari 100 yillik. U ta'limdami, u iqtisodiyotdami, u boshqa yo'nalishdami? Biz bilamiz, dunyoda hamma muammolar bitta yechimi bor. U oilada, u jamiyatda, u davlatda, bu ta'lim. Biz Germaniya, Yaponiya misolida ko'rganmiz. Shaxsan men o'zim o'sha Germaniyada ham bo'ldim, Miraziz, Yaponiyada ham bo'ldim. O'rdak jarayonlar bilan tanishdim va bizda qanaqa strategiya bor? Mana shu ta'limni rivojlantirish, keyinchalik abituriyentlarni qabul qilish. Bu yil masalan aytaylik 100% bitiruvchidan Farhod aka necha foiz talaba bo'ldi? 25% bo'ldimi? 25 statistika bo'ldi. Ko'proq. Ko'proq 25%dan ko'proq. Ko'proq. Mayli 30% deylik, qolgan 70% bitiruvchi nima ish qiladi? Nima bilan shug'ullanadi? Ular kelajagi nima bo'ladi ularda? Shu haqidagi ma'lumot bersangiz juda xursand bo'lardim. Rahmat. Botir aka. Kompleks savol bo'ldi. Savollar har birimizga bittadan savol beribsiz. Demak, birinchisi shaffof o'tkaziladi. albatta. Albatta, bu shaffoflikni
ta'minlash, adolatni ta'minlash eng bizada qo'yilgan asosiy vazifamiz edi. Xabaringiz bor, mana o'tgan safar matbuot anjumanlarida aytib o'tdik biza. Biz bitta narsadan xursand bo'lamiz. Bilim malakalarini baholash agentligi har bitta hududni o'zini binosiga ega bo'ldi. Har bitta binoda o'sha shaffoflikni ta'minlash bo'yicha, demak, o'sha obyektni qamrab o'sha hamma narsa qo'yildi. Mana face kontrolni o'tkazish maqsadida ham biz 2 martalab shu narsani yo'lga qo'ydik. Uchinchidan bizda o'sha nazoratchilarimizda o'sha talabdan kelib chiqib o'qitilib, oldindan o'qitilib, bu yanvar oyidan boshlanib, shu shaffoflikni ta'minlashga eng katta e'tibor qaratildi bu narsaga. Chunki bu shaffoflikni ta'minlagan-ta'minlamasligini qayerdan bilamiz? Bizga o'sha imtihonga kirib chiqqan abituriyentlarimiz baho beradi. Mana yaqin kunlarda biz shunaqa so'rovnoma qo'yamiz. O'sha so'rovnomada bitta aynan siz bergan o'sha shaffoflik ta'minlandimi degan savol qo'yiladi. Chunki har yili bu narsani o'tkazamiz. O'tkazgan jarayonda biz, chunki bu xalqni berayotgan bahosi u to'g'ri baho. U to'g'ri baho. U to'g'ri baho. Shu qo'yilgan kamchiliklar bo'lsa, ularda eshitamiz. Lekin men o'ylaymanki, o'tgan yillarga nisbatan, 2012 yilga nisbatan bu yil juda shaffoflik juda ham yaxshi ta'minlandi. Va buni qo'yilgan maqsadga erishildi. Va o'ylaymanki, bundan keyin ham bo'ladigan imtihonlarimizga bu shaffoflikni ta'minlash bo'yicha yana boshqa konstruktiv, mana hozir Xitoyda boshqa davlatlar misol keltirdi. Shular tajribasini o'rganish hozir yo'lga qo'yilgan. Yana bitta narsa ham aytib o'tishim kerak. Endi bu mana hozir yaqinda elektron o'tkazish testlarni o'tkazishni hozir yo'lga qo'yganmiz. Mana yuqorida aytdik, biz 50 dan oshiq test sinovlarini o'tkazadigan bo'lsa, shuni hozir deyarli bir 30% dan oshiqroqni elektron formatda o'tkazdik. Niyatimiz borki, barcha shu shaffoflikni ta'minlash, inson omilining aralashmasligini oldini olish maqsadida elektron formatga o'tish niyat qilib qo'yganmiz, maqsad qilib qo'yganmiz. Xudo xolasa bu narsa o'tkazamiz. Rahmat. Bu shaffoflik yo'nalishi bo'yicha. Endi keyingi savollarga marhamat. Bitiruvchilar bo'yicha. Xo'p, bitiruvchilarning kirishi bo'yicha hozir qo'limizda aniq foiz yo'q, chunki bu narsa Maktabgacha maktab ta'limi vazirligi tomonidan umumlashtirilgan holda keyinroq hisob-kitob qilib e'lon qilinadi. Chunki hozir O'zbekistonda oliy ta'lim tashkilotlariga kirish faqat davlat oliy ta'lim tashkilotlari bilan amalga oshirilmayapti. Nodavlat oliy ta'lim tashkilotlari, xorijiy oliy ta'lim tashkilotlarining filiallari ham O'zbekistonda juda ko'p. Hozir xorijiy oliy ta'lim tashkilotlarining filiallari va nodavlat oliy ta'lim tashkilotlarining o'zi O'zbekistonda 100 dan ortiq tashkil qiladi. Bir yilda qabuli ularniki ham ancha katta sonni tashkil qiladi. O'tgan yillarda ko'radigan bo'lsak, qamrov, oliy ta'lim bilan qamrov 50% ga yaqinlashgan. Bu degani bitiruvchilarni salkam 50% oliy ta'lim bilan qamrab olinyapti degani. Demak, joriy yilgi qabulda ham demak, davlat oliy ta'lim tashkilotlari uchun hozir umumiy yakuniy tanlov natijalari e'lon qilingan bo'lsa, bundan keyin hali abituriyentlarimizda imkoniyat bor, oshirilgan kontrakt bor, tabaqalashtirilgan kontrakt bor, vakant qolgan o'rinlar uchun tanlov bor. Qoraqalpog'istonlik yoshlar uchun alohida kvotalar mavjud. Undan tashqari nodavlat oliy ta'lim tashkilotlari, xorijiy oliy ta'lim tashkilotlarining filiallari uchun qabullar hali yakunlanmagan. Hammasi yakunlangandan so'ng vazirlik bularni umumlashtirib e'lon qiladi. Qamrov masalasida hozir juda yaxshi holatga kelganmiz. Bundan agar 5-6 yil ortga nazar tashlaydigan bo'lsak, mana shu qamrov 9% bo'lgan. Bu bot-bot ta'kidlanadi. Har yili qabulga oid matbuot anjumanlarida, brifinglarda eslanadi. Haqiqatan juda og'ir bo'lgan. Faqatgina davlat oliy ta'lim tashkilotlari bo'lgan, xususiy oliy ta'lim haqida deyarli gapirilmagan, mavjud ham bo'lmagan. Va hamma 1-avgustni kutgan. Shunday, xuddi shunday. Bir yilda 50 ming, 55 ming atrofida kvota ajratilgan. Hozir mana ajratilgan kvota davlat oliy ta'lim tashkilotlariga umumiy kvotani o'zi 200 mingdan ortiq. 215 ming edi, adashmasam, bu yilga belgilangan. Undan tashqari imtiyozli kvotalar bor. Oshirilgan kontrakt, super kontraktlar bilan bularning soni juda ham ko'p bo'ladi. Ya'ni qamrov bilan bog'liq, bitiruvchilarning o'qishga kirishi bilan bog'liq muammo mavjud emas. Va bu yerda yana bitta narsaga e'tibor qaratishni istardim. 2020-yilda abituriyentlar soni, imtihon test sinovida ishtirok etadigan abituriyentlar soni 1 mingni tashkil qilgan. Bu juda katta raqam, bu oliy ta'limga qabuldagi rekord hisoblanadi. Hozir teng yarmidan ham kamroq desak bo'ladi. O'sha yildan boshlab qaraydigan bo'lsak, mana biz har yili statistikani yuritamiz, tahlil qilamiz, qanday ketyapti, kelajakda biz qanday o'zgarishlarni amalga oshirishimiz kerak, qanday takomillashtirsak bo'ladi, nima qilib abituriyentlarga yengillik bersak bo'ladi, qanday qilib bilimliroq abituriyentlarni o'qishga qabul qilsak bo'ladi degan narsalarni tahlil qilamiz.
har yili statistika 150 mingdan tushib kelganda, pasayib kelgan. Nimaga shu darajaga chiqdi va nimaga tushyapti degan narsaga qaraydigan bo'lsak ham, xulosa sifatida aytish mumkinki, yillar davomida o'sha kvotani kamligi, nodavlat oliy ta'lim tashkilotlarining deyarli yo'qligi, bo'lsa ham sanoqli ekanligi oldingi yillar bitiruvchilari bo'lgan abituriyentlarning ham har yili yiqilib to'planishiga sabab bo'lganda, ularning juda katta armiyasi paydo bo'lgan. Oxirgi yillardagi kvotani oshirilishi, imtihonlarning shaffof holga kelishi bilan jumladan nodavlat oliy ta'lim tashkilotlarining ham hissasi bilan abituriyentlar soni kamayib mana bu yil 677 ming deb aytilayotgan bo'lsa, bitiruvchilar o'zi 600 ming atrofida. Bu demografik o'zgarishga ham bog'liq. Xulosa qilish mumkinki, oldingi yil bitiruvchilari deyarli qolmayapti. Har yil o'zi o'qishga kirib ketyapti. Bo'lishi mumkin. Bular tanlov juda yuqori bo'lgan yuridik soha bor, tibbiyot sohalari bor. Ayrim juda ham tanlov yuqori bo'lgan yo'nalishlarda ular keyingi yil qayta imtihonga kiraman degan fikrlar bo'lishi mumkin. Lekin umumiy holatda o'qiyman degan bitiruvchilarning deyarli aksariyati o'qishga kiryapti. Va bitta narsani hisobga olish kerak. Ko'pchilikda fikr bo'ladiki, maktab bitiruvchilarining hammasi oliy ta'limga kirish kerak, maktab oliy ta'lim tashkilotiga o'quvchilarni tayyorlash kerak, o'qishga kiritish kerak degan fikr bo'ladi. Lekin unday emas. Maktabning asosiy missiyasi oliy ta'limga tayyorlash emas, hayotga tayyorlash. Bu qonunchilik hujjatlarida ham, ularning bosh maqsadida ham ko'rsatilgan. Shuning uchun bitiruvchilarning o'qishga kirishida men o'ylayman, juda ham ijobiy holatdamiz. Imtihonlarning shaffoflik holatida ham biz juda ham ijobiy holatdamiz. Rahmat. Keyingi savol Botir aka, bu anaqa nodavlatlar bo'yicha imtihonlar o'tkazish masalasi edi. Ruxsat bersangiz, Bobur. Shu. Nodavlat ta'lim muassasalari uchun o'qishga qabul qilish bo'yicha agentlik ulardan imtihon olmaydi. Ular nodavlat ta'lim muassasalari o'zlarining ta'lim muassasalariga o'zlari qabul qilish tartibini amalga oshirishadi. Faqat joriy yildan agentlik tomonidan o'sha nodavlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishni ko'chirish bo'yicha imtihonlarda agentlik ishtirok etadi. Davlat va nodavlat ta'lim muassasalariga o'qishni ko'chirish bo'yicha topshirilgan arizalarga muvofiq agentlik tomonidan imtihonlar o'tkaziladi. Qo'shimcha qilishni istardik. Agentlikda rasmiy veb-saytida agentlikning ko'plab xizmatlari agentlik my.uzbmi.uz degan virtual markaz tizimi mavjud. Shu yerda birlashtirilgan. Mana shu platformada ayrim nodavlat oliy ta'lim tashkilotlariga qabul amalga oshirilyapti. Fuqarolarimiz, keng jamoatchilik buni ko'rganda, demak, barcha nodavlat oliy ta'lim tashkilotlariga qabul agentlik orqali amalga oshirilar ekan degan fikrga ham kelishi mumkin. Mana hozir Bobur aka bu narsani tushuntirib ketdi, agentlikda emas. Unda nima uchun ayrimlari agentlikni saytida turibdi? Yoki ayrim nodavlat oliy tashkilotlarida ko'rsanglar, imtihonni agentlik bilan o'tkazamiz degan narsalarni uchratishimiz mumkin. Juda kam sonda bo'lsa ham. Bu o'sha nodavlat oliy ta'lim tashkilotini agentlikka murojaat qilib, bizda talab yuqori, biz imtihonlarni shaffof o'tkazishni xohlaymiz, tanlovni yuqori darajada o'tkazishni xohlaymiz. Shuning uchun sizlarning yordaminglar kerak. Tushunarli. Biz sizlarning tajribalaridan foydalanaylik, sizlarning amaliyotinglardan foydalanaylik. Sizlar bizga qabulda yordam beringlar. Abituriyentlarni qabul qilishda, imtihon qilishda, tanlab olishda sizlar bilan hamkorlikda ishlaylik deb ular murojaat qiladi va biz shartnoma asosida ular bilan ishlagan joylarimiz bor. Lekin bu majburiy degani emas, ixtiyoriy. Qachonki ular murojaat qilsagina biz ularni qabulda ishtirok etishimiz mumkin. Farhod aka, mutlaqo sifatida fikringizni bilmoqchiman-da. Shu fevral oyida, qarang, 2026 fevralda qabul davom etyapti deyilish qanchalik to'g'ri? Mutlaqo sifatida. Endi to'g'risi bu hozir zamon shunaqa talab qo'yilyaptiki, endi hamma kurashadi-da, endi bu raqobat bo'lish kerak. Lekin men bitta fikringizga qo'shilaman, bu qabul jarayonlari xohlagan paytda xohlagancha ochib qo'yish kerak emas. Chunki uni o'zini muddatlari belgilanishi kerak. Masalan, o'sha 2 marta bo'ladimi, balki 1 marta bo'ladimi? Bu qanchalik bu narsaga qancha nodavlat ta'lim muassasasi ko'proq qabul ochsa, demak unda demak qanaqadir kamchiligi bor. Nima uchun? Chunki unda kelmayapti. Talaba kelmayapti. Qanaqadir o'qishda qanaqadir bir nima deydi, o'zini ko'zga ko'radigan narsasi yo'qki, bu qayta demak e'lon qilishga majbur bo'lyapti. Aytadiki, yaxshi nimani reklama qilishga hojat yo'q. Tushunarli. Rahmat. Vaqt oz qolyapti. Savol-javoblarga yana qaytamiz. Marhamat.
Assalomu alaykum, Gulshoda Olimjonova, Yoshlar telekanali Yangi davr informatsion dasturi muxbiri bo'laman. Savolim shundan iboratki, test natijalaridan norozi bo'lgan abituriyentlarning apellyatsiya jarayoni qay tartibda tashkil etiladi va qachondan boshlanadi? Rahmat. Marhamat, Jon. Apellyatsiya jarayonlari test natijalaridan norozi bo'lgan abituriyentlarimiz berishlari mumkin. Bu apellyatsiya jarayonlari o'sha test sinovlari e'lon qilingandan so'ng, mandat e'lon qilingandan so'ng ochildi va o'sha sanadan boshlab hozir ko'rib chiqish muddati 19 avgustdan boshlanadi. Bundan nima ko'rib chiqiladi? Ko'pchilikda noto'g'ri fikr bor. Apellyatsiya, ya'ni qayta imtihon o'tkaziladi, yangidan imtihon tashkil qilinadi va menga qo'shimcha imtiyoz beradi yoki qo'shimcha imkoniyat beradi oliy ta'lim muassasasiga kirishga deyiladi. Bu noto'g'ri fikr. Apellyatsiya jarayoni shunday jarayonki, har xil texnik holatlar yoki bo'lmasa kutilmagan vaziyatlarda abituriyentlarimizning test javoblarini bo'yashda yoki boshqa holatlarda texnik holatlar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa test savollarining topshiriqlari mazmunida e'tiroz bo'lishi mumkin. Misol uchun aytaylik, abituriyentimiz o'sha savolga to'g'ri javob bergan va to'liq ishonchi komil, lekin u saytda ko'rganida o'sha savolga noto'g'ri javob belgilangan ko'rinadi. Mana shunday holatlarda abituriyentlarimiz hozir to'liq may.uz kabinetidagi apellyatsiya shikoyatini berish mumkin. Faqat istardikki o'sha abituriyentlarimiz o'z fikrlarini to'liq bayon qilishlari kerak, chunki bu yerda aniq tafsilot ko'rinmasa, aniq nimaga e'tirozi ko'rinmasa, apellyatsiya shikoyatini ko'rgani kelganda ular qanaqadir yo'nalishini to'g'ri belgilay olmay qoladi. Aytaylik, men balimdan noroziman deyish bu apellyatsiya shikoyati emas, aslida o'sha tashkiliy masala bilan bog'liq narsa. Apellyatsiya shikoyatda aniq shikoyat dalillab asoslab berish kerak va uni yozma murojaati asosida o'zi ko'rib chiqiladi. Abituriyentga to'liq kitobi, o'sha kuni ishlagan test topshiriqlari, o'sha belgilangan javoblar varaqasi va to'liq apellyatsiya qaydnomasi beriladi. U yerda qaysi javoblarga to'g'ri belgilangani, qaysi javoblarga noto'g'ri belgilangani ko'riladi va o'sha yerda abituriyentimiz to'liq yozma fikrini bayon qiladi. Agar o'zidan yana qoniqmasa, ekspertlar bilan o'tirib o'sha tahlil qiladi, ya'ni qayerda o'sha qaysi savolga to'liq mazmunni bergan bo'lsa, to'liq javobini olish mumkin. Hozir ochiq, bu jarayon davom etadi. 24 avgustgacha apellyatsiya shikoyatlarini berishlari mumkin. 15 avgustdan ochildi. Hozir ro'yxatdan o'tyapti, apellyatsiya jarayoni davom etib boshlangan 24 avgustgacha. 19-dan bevosita kelib qatnashish imkoniyati beriladi. Undan tashqari yana bitta yangilik sifatida aytib o'tishimiz kerak. Biz har mana 2 yildan beri Qoraqalpog'iston Respublikasida o'sha joyida apellyatsiya jarayonlari o'tkaziladigan bo'lsa, bu yil Surxondaryoning Termiz shahrida ham shu jarayonni tashkil qilish belgilangan va shu jarayonga tayyorgarlik ketyapti. Rahmat. Sizda qo'shimcha bormidi? Qo'shimcha qilishni Qisqa bo'lsa ham. Aha. Mana apellyatsiya arizalarini berishga 10 kun muddat berilgan. Ular ro'yxat ariza berishi bilan ularga qaysi kuni qaysi vaqtda apellyatsiyada ishtirok etishi to'g'risida xabarnoma chiqarilyapti. Abituriyentlarimiz apellyatsiya arizasini ko'rib chiqish jarayoniga mana shu xabarnoma, pasport va ruxsatnomasida belgilangan vaqtdan kechikmasdan kelishini so'rardik. Va oldingi yillarda shunaqa bo'ladiki, abituriyentga o'zini ishlagan materiallarni beramiz, ko'rib chiqib shu yerni o'zidayoq o'zini xatosini tushunib ketadi. To'g'ri. Shuning uchun umumiy apellyatsiya berayotgan abituriyent haqiqatdan e'tirozi asosiy bo'lsa, o'ziga ishonchi komil bo'lsagina ariza berib, kelib jarayonda ishtirok etsin. Biz ular bilan to'liq jarayonni ko'rib chiqishga tayyormiz. Rahmat. Yana bitta bot manzildan kelgan savol. Juda ko'p mana shunday mazmundagi savollar bor. Grant asosida o'qishga kirdim, lekin o'zim xohlagan universitetga kontrakt edi. O'shanga davlat asosidagi grantdan voz kechmoqchiman. Kontraktga o'qisam bo'ladimi? Davlat bergan imkoniyatdan voz kechib, lekin o'zi tanlagan yo'nalishda o'qimoqchi. Marhamat. Abituriyentlarimiz ro'yxatdan o'tayotganda ikkita tanlov ustuvorligi mavjud. Bu davlat granti ustuvorligi va ta'lim yo'nalishi ustuvorligi. Bu amaliyot joriy qilinganiga mana bir 4 yil bo'ldi. Shunday. Nima uchun bu imkoniyat berilyapti? Ayrim abituriyentlarimizda moliyaviy imkoniyatidan kelib chiqib, qayerda bo'lsa ham davlat granti asosida o'qish muhimroq. Ya'ni moliyaviy imkoniyat shuni taqozo qiladi, kontrakt to'lashga qurbi yetmaydi. Shunday abituriyentlarimiz davlat grant ustuvorligini tanlaydi va ularni biz tanlovda ishtirok ettirayotganda hamma tanlagan yo'nalishlarda birinchi grantni ko'rib chiqamiz. Agar qayerga o'sha ketma-ketlikda agar birinchisiga yetsa birinchisiga, birinchisiga yetmasa ikkinchisiga, ikkinchisiga yetmasa uchinchisiga, umuman qaysi biriga grant ketadigan bo'lsa, shu yerga tavsiya qilinadi. Agar grant ketmay qolsa, keyin kontraktni ko'rib chiqiladi. Ayrim abituriyentlarimiz bo'ladiki, menga grantda yoki kontraktda o'qishni unchalik ahamiyati yo'q.
men Kirsam mana shu bo'ldi. oliy ta'lim tashkilotini shu yo'nalishiga, aytaylik, diplomatiya universitetini jahon iqtisodiyoti yo'nalishida o'qimoqchiman yoki xalqaro munosabatlar yo'nalishida o'qimoqchiman. Shu yerda kontrakt bo'lsa ham mayli. Men davlat universitetini deylik Andijon davlat universiteti yoki Guliston davlat universitetida grantda o'qiganimdan ko'ra diplomatiyada kontraktda o'qish men uchun ustuvorroq deb biladi. Bunday abituriyentlarimizga tanlayotganda ustuvorlikni, ta'lim yo'nalishi ustuvorligini belgilash kerak bo'ladi. Bu narsalarni bot ta'kidlaganmiz. Xuddi shu yerda mana qabul jarayonlari arafasida qabul jarayonlari ketayotgan payt matbuot anjumanida ham alohida to'xtalgandik. Demak, abituriyentimiz bir oliy ta'lim tashkiloti grantga tavsiya qilingan bo'lsa-yu, boshqa biriga kontraktga bali yetarli bo'lib turgan bo'lsa, ular davlat granti ustuvorligini tanlagan. Shuning uchun shu yerga tavsiya qilinib turibdi. Hozir uni o'zgartirish imkoni mavjud emas. Chunki abituriyent bu yerdan chiqib, bu yerga o'tadigan bo'lsa, uni o'rnini to'ldirish masalasi bor. Bizda 5 tagacha ta'lim yo'nalishi, ustuvorliklar masalasi bor. Bu uzilmas zanjir. Piramidaga o'xshaydi, tagidan bitta narsani olsa hammasi siljib ketadigan narsa. Va abituriyentlarimiz tavsiya etilgandan keyin xohlagan joydan chiqib xohlagan joyga boradigan bo'lsa, umumiy qabulni rejalashtirish, oliy ta'lim tashkilotlarida yo'nalishlarga bo'lgan qamrovni rejalashtirish ham buzilib ketadi. Shuning uchun abituriyentimiz hozir tavsiya qilingan joyda o'qishlari kerak bo'ladi. Rahmat. Marhamat. Assalomu alaykum. Ta'lim xabarlari.uz sayti muxbiri Abrambek Azimov bo'laman. Avvalambor Bilimni baholash agentligini joriy yilgi qabul jarayonlarini yakunlagani bilan tabriklayman. Demak, savollarim, birinchi savol, bilamizki, bu yil yuqorida aytib o'tdingiz, natijalar, kirish ballari oshdi. Demak, savolim, kirish ballarining ko'tarilishi bu oldindan rejalashtirilganmidi? Ya'ni tizimni aniq rejalashtirilgan maqsadli rejasimidi bu yoki tasodifan ballar oshib ketdimi? Keyingi yillarda ham ballar oshib boradimi? Ikkinchi savolim, bilamizki, oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun abituriyent eng kam o'tish ballini, ya'ni minimal o'tish ballini yig'ishi kerak. O'tgan yillarda minimal o'tish balli 56,7 ball bo'lgan. Demak, joriy yilgi qabul jarayonlari yakunlanib, mandat natijasi ham e'lon qilindi. Yaqinda 6-imkoniyat bo'ladi. 6-imkoniyat uchun ham abituriyent eng kam o'tish ballini yig'ishi kerak. Lekin joriy yilda agentlik tomonidan minimal o'tish balli haqida hech qanaqa xabar berilmadi. Adashmasam e'lon qilingani yo'q, o'zgardi yoki o'zgarmagani noma'lum bo'ldi. Qisqacha qilib aytganda, joriy yilda minimal o'tish ballari qancha bo'ladi? Va uchinchi savolim, saytdagi texnik nosozlik bilan bog'liq. Abituriyentlar natijasini bilish davomida texnik nosozliklarga uchrayapti. Ya'ni sayt qotib qolishi, soddaroq qilib aytganda, natijalarni kunduz e'lon qilsa ham, kechasi e'lon qilganda ham bir necha yillardan buyon mana shu muammo kuzatilyapti. Buni bartaraf etish uchun qanaqa choralar ko'rilyapti? Javob uchun oldin rahmat. Rahmat. Javoblarni imkon qadar qisqalashtiramiz. Rahmat. 3-savolingizdan boshlasak, men shaxsan o'shani jarayonni ochib berish jarayonida qatnashdim. Haqiqatan u siz aytganchalik o'tgan yil oldingi yilga nisbatan haliga bosimchalik kuchli bo'lmadi. Eng yuqori nimamiz gech hisoblaydiganimiz 70 ga chiqdi. U paytda u unda ham to'xtab qolib yoki qanaqadir osilib qoldi degan narsa bo'lmadi. Kutish. Bolalarga chiqib sal 1-2 sekund kutildi. Unaqa narsa yo'q. Chunki biz o'tgan yilga, undan oldingi yilga siz to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. O'shandan biz xulosa qilib, biz bu yil mana qo'shimcha serverlar oldik. O'sha haligi PDF fayllarimizni boshqa serverga yuklab turdik. Boshqa shuning uchun bunaqa katta muammo bo'lmadi bu yerda. O'ylaymanki, bu doimiy ravishda bilim bilan bog'liq agentlik tomonidan hisobga olinyapti va choralar ko'rib borilyapti. Ikkinchi savol bo'yicha marhamat. Yuqorida aytib o'tganingiz, savolingiz, birinchi savolingiz bo'yicha ballar yuqori rejalashtiriladimi yoki yuqorilab ketdi ayrim yo'nalishlar. Bu talab va taklif tamoyilidan kelib chiqadi. Misol uchun aytaylik, qaysidir yo'nalishga juda ko'p talab ortsa, o'sha yo'nalishga kuchli bolalar keladi. Ya'ni ta'lim tayyorgarligi kuchli bo'lgan abituriyentlarning bitta toifa yoki bitta yo'nalishni istab topshirishi o'sha yo'nalishda ballar yuqori bo'lishiga olib keladi. Bu xalqaro testologiyada ham, barcha yo'nalishlarda ham ko'rsangiz kutilgandek bo'ladi. Bu ballarni oshishi hamma uchun tegishli emas. Siz aytayotgan shu ayrim yo'nalishlardagi ballarning baland bo'lishi boshqa yo'nalishlarda juda ham past. Ya'ni aytaylik, texnika sohasida yoki bo'lmasa kimyo sohalarida, o'sha boshqa sohalarda vakant o'rinlar e'lon qilinganda ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shu 6-yo'nalish e'lon qilinganda qancha vakant o'rinlarga abituriyentlarimiz juda kam ball bilan minimal o'tish ballini ham to'play olmadi. O'tgan yili aytilgan o'sha minimal o'tish ballari davlat komissiyasi tomonidan tasdiqlanib, bu yil ham tasdiqlangan. O'sha o'zgarishsiz qoldirilgan 56,7 bilan byudjetning o'tish balli 68 bo'lib o'zgarishsiz qoldirilgan. Endi misol uchun abituriyentlarimiz albatta o'zlari istagan yo'nalishni tanlashlari mumkin. Bu bugungi kundagi o'sha universitetlarning o'zining imiji bilan ham bog'liq.
shu yo'nalish misol uchun diplomatiya universitetida mavjud, unga barcha intiladi, lekin boshqa universitetlarda ham aynan shu shifr, shu yo'nalish mavjud. Berilayotgan diplomning mavqei, berilayotgan mutaxassisning o'sha sohaning bir xil, lekin o'sha universitetning imejiga qarab, balkim Toshkent shahrida o'qishni istagini bildirgani uchun shu ayrim yo'nalishlarda albatta yuqori ball bo'ladi, o'tish ballari ham shunday ko'tariladi. Jamshid aka, agar qo'shimcha bo'lsa. O'tish ballari ko'tarilishi bilan bog'liq yana bir izohlovchi narsa bor. Oldin eslaymiz, faqatgina bir kun, 1-avgust kuni imtihonlar bo'lardi. Yillar davomida tizim takomillashtirildi, imtihonlar 10 kun, 15 kun davomida ikkita smenada qulay sharoitda o'tkazilib boshlandi. Endi yuqorida shaffoflik haqida juda ko'p gapirdik. Undan tashqari alohida ta'kidlanadigan narsa bor, qabulga sertifikat kirib keldi. Bu xalqaro sertifikatlar va milliy sertifikatlar. Mana xalqaro sertifikatlar bilamiz, yil davomida o'tkaziladi, butun dunyoda o'tkaziladi. Agentlik tomonidan milliy sertifikatlar joriy qilingan, chet tildan umumta'lim fanlaridan sertifikatlar bu har oy o'tkaziladi. Abituriyentlarimiz hozir faqatgina 1-avgust kuni kirib 5 ta fandan imtihon topshirib chiqib ketmayapti. Yil davomida har bitta fandan bir necha marotaba, kerak bo'lsa 2 marta, 3 martalab mana statistikalar ko'ramiz. Kerak bo'lsa har oy imtihonga kiradigan abituriyentlar bor. U yerda stressiz, bitta fanni o'ziga 2 soat, 3 soatlab vaqt sarflab natijasini oldindan yaxshilab boryapti. Ya'ni bir vaqtda hayotini butun o'qishga kirish imkoniyatini bir kunga, bir vaqt 3 soatga tikish bilan yil davomida har oy imtihonga kirib, o'sha stressni yengib, o'zini kamchiliklarini ko'rib, keyingisida to'g'rilab, yaxshilab borish bu juda katta effekt beradi va mana shular umumiy holatda ballarni ko'tarilishiga ham sabab bo'lyapti. Bu yaxshi jihat. Endi minimal o'tish balli masalasida, minimal o'tish balli o'zgarmagan. Davlat granti uchun 68 ball, to'lov kontrakt uchun 56.7 ball. Bu e'lon qilingan va shu yerda bir narsaga e'tibor qaratishni istardim. Turli ijtimoiy tarmoqlarda, turli saytlarda abituriyentlarni 50% dan ortig'i o'sha minimal o'tish ballini to'play olmadi degan noto'g'ri ma'lumotlar tarqatildi. Juda ko'p muhokamalar qilindi. Yuqorida Farhod Samich dokladda bu narsani aytib o'tib ketdi. E'tibor qaratildimi yo'qmi? Men diqqat qaratishni istardim jurnalistlarimizga. Mana 389.1 ming nafar abituriyentimiz 56.7 balldan yuqori ball to'pladi. Bu 62.4% ni tashkil qiladi. Demak, 56.7 balldan past to'plagan abituriyentlarimiz soni 234.1 ming nafar, bu 37.6%. Bu 50% dan yuqori emas. Mana shu narsaga alohida diqqat qaratishni xohladik. Rahmat. Rahmat. Keyingi muxbirimiz, marhamat. Qisqa savol, qisqa javob. Assalomu alaykum, hurmatli ekspertlar. Rahmat shunaqa brifing uchun, tashkillashtirilganligi uchun. Xo'p, ismim Farruh, Edizon nodavlat ta'lim muassasasi rahbariman. Undan tashqari huquqshunoslik fanidan o'qituvchilik qilaman. Ya'ni o'zim birinchi mutaxassisim tarix, ikkinchi mutaxassisim yuridik yo'nalish. O'zim yuristman. Xo'p, qilinayotgan ishlar, ochiqlik, jarayonlar soddalashgani yaxshi, lekin baribir bir qancha kamchiliklar bor. Shu bo'yicha bir ikkita savollarim bor edi. Birinchisi, mana shu yilda hamma huquqshunoslarni qiziqtirgan savol, bu yilgi huquqshunoslik fanidan imtihonlar har yilgidek bahs munozaralarga, tanqidlarga sabab bo'ldi. Qisman e'tirozlar men o'rinli deb hisoblayman. Masalan, birinchi sababi 35 ta qonunchilik manba sifatida keltirilgan, lekin buni reglamentini o'zi yo'q. Darsliklar asosida deyilmoqda, lekin tasavvur qilish uchun aytaman. Masalan, yuridik shaxs darslikda bor, uni tushunchasi berilgan, lekin yuridik shaxsni o'zi umumiy fuqarolik kodeksida 39 dan to 78 gacha bo'lgan moddalar tashkil qiladi-da. Ularni har bittasini o'qish kerakmi degan savol tuzilishi mumkin. Ikkinchisi, masalan, shartnoma yoki bitimlar haqida tushunchalar darslikda keltirilgan. Deylik 8-sinf darsligida ham bor, boshqa darsliklarda ham bor huquqshunoslik bo'yicha, lekin shartnoma hamda deylik masalan bitimlarga oid fuqarolik kodeksida 100 dan oshiq moddalar mavjudda. Buni aniq reglamenti ishlab chiqiladimi, qanaqadir bir yechim topilyaptimi? Bunga har yilgi mana shunaqa e'tirozlar uchun masalan kimdir javobgarlikni o'z zimmasiga oladimi degan birinchi savolim bor. Mutaxassislar bo'lsa bemalol javob berish mumkin. Qisqaroq imkon qadar savolingizga javob beraman. Jamshidbek to'ldirib beradi. Albatta huquqshunoslik sohasi har bir fan qatori bitta narsani aniq bilishimiz kerak. Boshqa fanlarda matematika yoki bu boshqa fanlar uchun abituriyentlarimiz yillar davomida o'zi mustaqil tayyorgarlik ko'radi yoki oliy ta'lim muassasasiga tayyorgarlik uchun qo'shimcha tayyorgarlikka boradi yoki uyda o'qib tayyorlanadi, lekin huquqshunoslikda ham fan sifatida qilib ko'rishimiz kerak. Bu 3 oy ichida o'rganadigan fan emas yoki 6 oy ichida o'rganadigan fan emas. Buning uchun ham yillar davomida tayyorgarlik ko'rish kerak. Yuqorida berilgan savollarda ko'pchilik shu ustozlar tomonidan ayniqsa e'tiroz bo'ldi, biz abituriyentlar tomonidan emas. Lekin statistik ma'lumotlarda o'rtacha o'tish balli 13.7 ball hisoblanadi. Deyarli shu adashmayotgan bo'lsam 13.7 ball. Bu chet tilini juda ko'p o'qiyotganlarda o'rtacha o'tish balli 10 ball. Chet tili fani bo'yicha. Bu huquqshunoslikda yuqoriroq ishlagan
talabgorlarni, ya'ni test savollarining ko'proq javob bergan talabgorlar soni ko'proq degani. Aytmoqchimanki, siz berayotgan savollarda albatta huquqshunoslik bo'yicha dasturlar asosida tuziladi. Dasturlarda tegishli darsliklarga oid qismi olinadi. Ya'ni aytaylik, mehnat kodeksini oladigan bo'lsak, mehnat kodeksining to'liq o'zini olish mumkin emas. Chunki bilamiz, abituriyentimiz 11-sinf dasturigacha o'qigan talabgor, u shu doirasida murojaat qilinadi. Biz bu bo'yicha munosabat berdik, ya'ni aytdikki, agar huquqshunoslik fanidan dasturdan chetga chiqqan yoki bo'lmasa boshqa holatlar duch kelgan bo'lsa, qanaqadir adolatsizlik qilingan bo'lsa, bu uchun apellyatsiya komissiyasi bor. Abituriyentlarimiz apellyatsiya berishi mumkin. Har bir savolni, siz aytgan savollar balkim bordir, balkim yo'qdir, chunki savollar maxfiyligi ta'minlangan. Bu savollarni ekspertlar ishtirokida, abituriyent ishtirokida ko'rib chiqishga tayyormiz. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Oxirgi savol. Yo'q, nazariyaga asoslangan savollar juda kamda. Masalan, 20 dan oshiq, 25 ga yaqin savollar qonunchilikdan tushyapti-da, lekin masalan, u savollarning ham deyarli 70% to'g'risini toping, noto'g'risini toping, xatosini belgilang, to'g'risini belgilang, lekin aniq bir huquqshunoslik bo'yicha, terminologiya bo'yicha, nazariy savollar bo'yicha mana shu yildagi imtihonlarda, masalan, o'zim ham shaxsan ko'rdim, ko'p savollar berilmaganda, masalan, yuridik yo'nalishga kirayotgan abituriyentni huquqiy bilimini belgilash uchun, uni keyingi kelajakka tayyorlash uchun menimcha birinchi o'rinda nazariya deb o'ylayman. U huquqshunoslik bo'yicha qonunchiliklarni masalan kirgandan keyin ham bemalol ko'rib olaveradi. Men aytmoqchiman, masalan, mualliflik huquqidan 38-39-moddalardan ham savol tushganda, lekin u mualliflik huquq shartnomasi, mualliflik huquq shartnomasining shartlari bu abituriyentlarga qanchalik to'g'ri masalan berilishi demoqchiman-da. Men shu savolimga javob topmoqchiman. Arjon, uzr, siz o'zingiz kirdingizmi yo'qmi test jarayoniga? Test jarayonlariga yo'q, kirdim. Mana endi siz aytayotgan narsa bu butun anaqa ommaviy axborot vositalar aylandi-da. Mana testga kirib chiqqan insonlardan yoki o'sha abituriyentlardan so'rang, shunaqa nazariy siz aytayotganingiz shuncha foizmikan? Birinchidan uni necha foiz, qaysi yo'nalishda necha foiz belgilanishi bor bu. Bu fanlarda belgilab qo'yilgan, qaysi nimadan tushadi, necha foiz tushishi. Ikkinchidan siz aytayotgan narsa u biza ochiqmiz, marhamat. Biza hech qachon mana undan o'tgan yil ham undan ko'p 21 ta sud bo'ldi. Sud jarayoniga ishtirok etdik. Aynan huquqshunoslik. Uni biz asoslab berdik. Men taklif bermoqchiman, aniq bir reglament qilib qo'yish kerak. Bo'ladi. Mana siz hozir aytgan gapingizga kelyapman, chunki mana kuni kecha aynan mana huquqshunoslik bo'yicha milliy sertifikat qilyapmiz, to'g'rimi? Mana biz hamma o'sha huquq fanidan o'shaligi o'quv markazi bormi yoki boshqa kishilar bormi, mutaxassislar, professor, hammasini biz yaqinda yedik. Qaysi chesloda edi, sanada edi? Uni biz o'zimizga chaqirdik. Mayli, taklifinglar beringlar. Qanaqa fikr mana? Ular bilan hozir o'tirib ishlab, o'shani hozir siz aytayotgan o'sha kamchilik qo'ymaslik maqsadida bu siz to'g'ri aytyapsiz. Bitta bolani bu taqdiri bu. Masalan, bitta savol ham bu taqdirini hal qilish mumkin. Shuning uchun biz mana ochiqmiz. Mana hozir ta'kidlab o'tildi, Jalol aka, biz apellyatsiya jarayoni bu. Apellyatsiya jarayoni kirsin bolalar, o'sha norozi bo'lgan kirsin. Mutaxassislar bilan gaplashadi. Mutaxassislardan ham qoniqmaydigan bo'lsa, tegishli tashkilotlarga murojaat qilib, uni bevosita yechimini qilish mumkin. Rahmat sizga. Hozir Farhodjon aka, ming bor uzr so'rayman, chunki reglament vaqtimiz yakunlanib qoldi, lekin matbuot anjumanimizdagi savol-javoblar qismini albatta davom ettiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida bugungi matbuot anjumanimiz O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi huzuridagi Bilim va malakalarni baholash agentligi mutasaddilari ishtirokida o'tkazildi. Imtihon natijalaridan ijobiy qoniqqan va natijasi juda yaxshi chiqqan yoshlarni tabriklaymiz. Natijasi aksincha chiqqanlarni esa omad ularni hech qachon tark etmasligini tilab qolamiz. Chunki harakatdan to'xtamagan, bilim olishdan hech qachon aslo charchamaydigan yoshlarimiz albatta o'z maqsadlariga erishadilar. Ishtirok etgan barcha hamkasblarimiz va mutasaddilarga rahmat aytamiz. O'zbekiston telekanalini kuzatib boring.